Assalomu alaykum. Hurmatli mijozlar, mana bugungi установка miz ham o'z nihoyasiga yetdi. Antrasit akfa alyumindan. Eshik 2 o'nga 1 10. Yonboshda rom 1 o'nga 1 30. Mana qo'shilgan. Mana ikkita uyga qo'yilgan mana. Mana romlarimiz ham, akalar. Biri 60 ga 1.70 romlarimiz Toshkent fasonda bo'lgan oq oynada antrasit akfa alyumin. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana hammomga eshiklarimiz bir tabaqa 80 ga 2.30 romlar. Mana ikki tabaqa eshiklar. Mana ochiq mashlar to'rttadan. Oyna gullik hammomga. Dublit fasonlar, mana eshiklarimiz alyumin шотландка gul xohlovchilarga. Mana eshiklarimiz. Mana romlarimiz шотландка gul qo'yilgan o'rtasiga. Kimda kim шотландка gul uydirmoqchi bo'lsa, mana bemalol murojaat qilaveramiz, akalar. Zamoklarimiz ham katta, original zamoklardan qo'yilgan. Mana шотландка gullari. Romlarimiz ham шотландка gul qo'yilgan. O'rtadan bittadan chiroyli. Mana romlar uyda orqasiga. Bu ham шотландка guldan bo'lgan. Assalomu alaykum, hoji buva. Mana zakazlar qirdik. Yaxshi yuribsizmi? Qanday chiqibdi zakazlar, hoji buva? Yaxshi. Zo'r, zo'r chiqqan zakaz. Qurilishlar qanday bo'ldi? Yoqdimi? Qurilishlari zo'r. Mijozlar zakaz qilsa bo'ladi. Kim qanday. Vaqtida keldimi yo kechikdimi? Vaqtida, aytgan vaqtida keldi. Qanday zakaz qilsa, shunday qilib olib kelib qurib beradi. Zakazdan minnatdormiz, hoji buva. Minnatdormiz. Zo'r, yaxshi. Mayli, yaxshi kunlarga ishlating, hoji. Rahmat. Mana xolam ham gap. Rahmat, ishlaringga baraka bersin. Ha, xola Yaxshi gap. kunlarga ishlating, bizlar to'ylarga kelinglar nasib bo'lsa. Allamaykanmizmi vaqtida kelayotganmi? Yaxshigina ko'ngildan qilib olib kelib berdi. Ha, bo'ldi. Yaxshi. Endi ko'plar kechikyapti deb noliydi-da. Shunga bir Ustalar degan mayda ishi maydada bu nimalarda. Ha. Shuning uchun xafa bo'lmaygina bir ikki kun kechikishi mumkin. Ha. Bildimi kechmaydi. Ha. Yo yaxshi, zo'r ustalarning ishiga hech qanday nimasi yo'q. Bo'ldi, ko'ngillarimiz to'lgan bo'lsa. Ko'ngil to'ldi. Xola, siz gapiring. Ko'nglimiz to'ldi. Rahmat qilgan ishlaringizga, baraka topingizlar. Bundan-da ziyod ishlangizlar. Mayli, rahmat. Mayli, tog'a, sizlarga rahmat. Ishlaringiz Topganlariga baraka bersin. baraka bersin, to'ylarga yaxshi. Mayli, rahmat. Sizlar ham yaxshi kunlaringizga ishlatingizlar. Shu bilan установка miz yakun. Xudo xolasa. Bemalol telefon qilib zakaz berishlaringiz mumkin, akalar.